Salom do'stlar, siz bilan Dahshat MMA kanali UFC 287 turniri o'z yakuniga yetdi va undan keyingi xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Video qiziqarli chiqqan bitta dahshat like bosing, jang haftasi siz bilan bo'ldi. Yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Oldingi vaqtda uydagi yaqinlaringiz sizdan pul o'tkazmalarini olish uchun bankka borib navbat kutib juda ham qiynalishar edi. Unistream mobil ilovasi yordamida O'zbekistonga to'g'ridan-to'g'ri Uzcard yoki har qanday O'zbekiston banki tomonidan chiqarilgan Humo kartalariga 10 so'm komissiyasiz juda ham qulay tarzda pul yuborish mumkin va pul darhol aynan o'sha ko'rsatilgan kartalarga tushadi. Pastdagi opisaniya va kommentariyadagi ssilka orqali hozirroq Unistream ilovasini ko'chirib oling va yaqinlaringizga 10 so'm hech qanday komissiyalarsiz pullarni bemalol yuboring. U bilan jang qilganlar uni yerga o'tkaza olishmagan. Men bo'lsa bu ishni qildim. O'ylaymanki, bu borada yaxshi jang ko'rsatdim. Bu bola juda ham ayyor edi. Men keyingi treningovka lagerim 5 raundga mo'ljallangan bo'lishni xohlayman. Men Londonga boraman va keyingi bo'lib titulga jang qilaman. Titul jangi zaxira bo'lishga tayyorman. Undan keyin chempionlik kamariga jang qilaman deb aytib o'tdi Gilbert Burns. Do'stlar, kecha Dana White intervyusini tarjima qildim. Zaxira jangchi bo'lishiga Dana White o'zi rozi bo'ldi, lekin hech qanday titulga haqida gap ketmayapti. Bu haqda o'zingizning fikringizni bildiring. Bu narsa adolatlimi? Ben Askren bo'lsa Jorge Masvidal faoliyatini yakunlashga shunday fikr bildirdi. Endilikda men bu ahmoqona highlightni ko'rmayman deb o'zini Masvidalga 5 soniyada mag'lub bo'lganiga ishora qildi. Bu turnirga Amerikaning 45-chi sobiq prezidenti Donald Trump ham keldi. Bunga Dana White fikr bildirdi. Donald menga qo'ng'iroq qiladi va biz soatlab janglar haqida gaplashamiz. Oldin ham aytganimdek, u MMA'ning juda ham katta muxlisi. U hamma jangchilarni biladi, kimda qanday janglar, divizyondagi ahvol haqida biladi. Biz soatlar buni muhokama qilamiz. Uni yoqtirgan jangchisini toping. Yo'q, bu Conor McGregor emas. Bu Colby Covington va Jorge Masvidal deb aytib o'tdi Dana White. Leon Edwards bo'lsa Jorge Masvidal va Gilbert jangga fikr bildirdi. Lana taqmoq Jorge yana hammasini yo'q qildi. Ulardan hech biri bunga arzishmaydi. Kim bilan jang qilishim kerak endi deb aytib o'tdi Leon Edwards. Do'stlar, juda ham ideal ssenariyda Jorge Masvidal Gilbertni mag'lub qilish kerak edi. Undan keyin Leon bilan kamar uchun jang qilsa bo'lar edi. Va UFC bu narsaga qo'yib berar edi, chunki Jorge Masvidal mashhur jangchi, bundan tashqari ularda ikkita tarix bor. Endilikda bo'lsa Leon Edwards Colby bilan jang qiladi. Undan keyin nima bo'lishini ko'ramiz. Bu haqda o'zingizning fikringizni bildiring. Esingizda bo'lsa, Israel Adesanya jangdan keyin yiqildi va Pereira'ga ishora qildi, yani nokaut bo'lganiga. Keyin ma'lum bo'ldiki, ya'ni uning intervyusini tarjima qilganimizdan keyin bu uni o'g'liga qilingan ekan. Aynan uni o'g'li, esingizda bo'lsa, Israel Adesanya nokaut bo'lganda shunday qilib ustidan kulib yiqilgandi. Ko'plar bu narsani qo'llab turdilar, ko'plar bo'lsa bu yosh bolalarga nisbatan juda ham qaltis narsa deb o'ylashdi. Chunki mana ko'rishingiz mumkin, uni bolalari yig'lagan. Va do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Israel Adesanya'ni qilgan ishi to'g'rimi yoki yo'qmi? Chunki oxir-oqibat ular juda ham yoshlar-ku. Alex Pereira bo'lsa o'zi jangdan keyin fikr bildirdi uning gaplari. Menda hammasi yaxshi, o'zim, oilam va jamoamga minnatdorchilik bildirmoqchiman va meni qo'llayotganlarga. Endi men dam olishim kerak, ya'ni yana jangga qaytishimdan oldin. Bizda reja bor va o'sha bo'yicha harakat qilamiz deb aytib o'tdi Alex Pereira. Do'stlar, Alex Pereira bilan hammasi joyida ekan va shunday bo'lishini shaxsan tilab qolaman, chunki bunday qaltis nokautdan keyin o'ziga kelish uchun juda ham ko'p vaqt kerak. Bu gapimga qo'shilsangiz bitta dahshat like bosing, qancha ekanimizni ko'ramiz. Keyinlar endi asosiy xabarlar haqida gaplashamiz, ya'ni bu jangda jangchilar qancha pul topgani haqida. Raul Rosas 28 ming dollar, Chris Curtis 145 ming dollar, Santiago Panzebino 220 ming dollar, Kevin Holland 315 ming dollar, Rob Font 375 ming dollar, Kelvin Gastelum 465 ming dollar, Gilbert Burns 1 million 10 ming dollar, Jorge Masvidal 1 million 20 ming dollar, Alex Pereira 1 million 240 ming dollar, Israel Adesanya 3 million 180 ming dollar. Do'stlar, anandagi ko'rishi savolni yana beraman, ya'ni jangchilar shuncha qiynalib treningovka qilishadi, dieta qilishadi va bundan tashqari travma ko'p holatli bo'ladi va ular shuncha narsadan o'tib jangga chiqishlariga bu olgan pullari arziydimi yoki yo'qmi? Bu haqda hammalar fikringizni pastda o'qiyman. Do'stlar, mingta like yig'ilishi bilan bugun o'zidan bitta video chiqaraman. Hammalarga rahmat, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar.